Tushda shirinlik ko'rish, tush ko'rgan kishi hayotning quvonchlaridan zavqlanish, istaklariga, bayramlar, mukofotlar va vasvasalarga haddan ortiq xushomadgo'yligi ramzi bo'lishi mumkin. Shirinliklar odatda ovqatdan so'ng xizmat qilishlari uchun ular odatda yakuniy bosqich yoki ishni tugatish degan ma'noni anglatadi. Tushda shirinlik ko'rish, Svetkov tush kitobiga ko'ra. Shirinlik yeyish, iste'mol qilish, tush ko'ruvchi soxta maqtovlarga uchmasligi zarurligiga. Ayol kishi sovg'a sifatida shirinlik olsa, uning suyukligi ozidan qora yoshi kattaroq bo'lishiga. Erkak kishi uchun boylikka. Jonatish, kimgadir sovg'a qilish, rejalashtirilgan maqsadlar amalga oshmasligiga, erkak kishi yaxshi ko'rganiga shirinlik bersa, munosabatlar paydo bo'layotgani, biroq shoshilmaslik kerakligiga. Sotib olish umidsizlikka. Tushda biskvit tort tabiri. Millerning tush kitobiga ko'ra, biskvit pishirish va yeyish sog'liqning yomonligidan dalolat beradi. Ehtimol bemani oilaviy nizolar jiddiy kelishmovchiliklarga olib kelishi mumkin. Qandolat mahsulotlari tushga kirsa. Miller bergan talqinga ko'ra, qandolatchilik mahsulotlari juda ayyor odam tomonidan aldanib qolish mumkinligini anglatadi. Ular tanovul qilish esa aksincha samimiy do'stlikni anglatadi. Agar yosh ayol tushida shirinlik pishirsa, u boshqalarni aldashga urinishda muvaffaqiyatsizlikka duchor bo'ladi. Shirinliklar tabiri. Marmelad kasallik va taqdirdan norozilikni anglatadi. Agar yosh ayol marmelad tayyorlagan bo'lsa, bu uyda yoqimsiz atmosfera mavjudligini anglatadi. Freydning talqiniga ko'ra, murabbo bu haqiqiy hayotda siz juda xushvaqtlikni yoqtiradigan va fantaziyasi kuchli odam ekanligingizni ko'rsatadi. Sizning erotik fantaziyalaringiz esa ba'zan jinsiy hamrohingizni hayratda qoldiradi. Shu bilan birga, sizni boshqalardan ajratib turuvchi xislatingiz yo'q va sizni mahoratli deb bo'lmaydi. Shuning uchun ikkinchi yarimingiz tez-tez o'zgarib turadi. Millerning esa murabboni, jemni, sayohat va yoqimli lahzalarga dalolat berishini aytib o'tgan. Tushda murabbo tayyorlanishini ko'rish, uyda ayollarga farovon hayot va sodiq do'stlarni anglatadi. Ekler, biron bir tanishingiz uchun xavotirda ekanligingiz aksi. Bu xavotir ko'proq rashkka asoslangan bo'lishi mumkin. Holva, hayotda kuchli bo'lgan insonni o'zingizga bo'ysundirmoqchi ekanligingizga. Biroq bu urinishingiz nafaqat tanazzulga uchraydi, balki munosabatlaringiz dars ketishiga sabab ham bo'ladi. Konfeta, ularni tayyorlash qilgan mehnatlaringiz va tirishqoqligingiz moddiy ahvolingizni yaxshilanishiga olib kelishiga. Agar sovg'a sifatida olsangiz, 200 lamachilik qurboni bo'lishga. Nordon konfetalar kasallik belgisidir. Shokolad o'z yaqinlaringizni yaxshi darajada ta'minlab kelayotganingizga ishora. Shokoladli konfetalar ishingizda yaxshi hamkasblar orttirishingizga. Agar shokolad juda yumshoq bo'lsa, muvaffaqiyatsizlik yoki kasallikdan ehtiyot bo'lish kerak.